Alanga ichida qolgan mashina manzarasi kishida biror kimga zarar yetmadimikan degan xavotirni uyg'otishi rost. Chiroqchi tumanida tunda yonayotgan mashina videosi aks etgan xabarlar esa bu boradagi xavotirlarni yanada oshirdi deyish mumkin. Biz esa holatni yuzaga keltirgan sabablarni o'rganish maqsadida voqea yuz bergan hududda bo'ldik. Ma'lum bo'lishicha, holat joriy yilning 13-may kuni tumanning Choshtepa mahallasi hududida sodir bo'lib, mashina haydovchisining so'zlariga ko'ra, u mashinani 12-may kuni sotib olgan, ammo o'sha paytda mashina nosoz bo'lgani bois uni ta'mirlash maqsadida ustaxonaga olib borgan va o't oldirish jarayonida unda olov yuzaga kelgan. Ustaxonaga olib keldik, balon salonlarini qo'ydik. Bu yoq-bu yoqlarga qaradik. Mashinani bir zavod qilib ko'rmoqchi bo'ldik. Shu mashinani o'zini zavod qilmoqchi bo'lib ko'rdik, bo'lmadi mashina. O'tolmadi. Keyin ikkita o'rtog'im bilan birgalikda 3 kishi bo'lib mashinani yetalab ko'rdik, surib zavod qilmoqchi bo'ldik. Mashina to'satdan texnik nosozligi uchunmi, bilmadim, qayerdan bo'lsa zamikina chiqdi. O'shanda yong'in bo'lib ketdi. Yong'in bo'layotganda tushdim-da, qochdim, o'zim o'chira olmadim, boshqa qila olmadim. Keyin pajarni xodimlarga telefon qilishgan, shu yerdagi odamlar, aholilar. Bir zumda alanga ichida qolgan mashinani ko'rgan odamlar tuman favqulodda vaziyatlar bo'limiga xabar berishadi. Ushbu xabarga asosan tuman favqulodda vaziyatlar bo'limidan bitta yong'in qutqaruv avtomobili voqea joyiga yo'naltirilgan. Yong'in qutqaruv avtomobilimiz voqea joyida soat 20:47 da yetib kelgan vaqtda haqiqatan ham yo'l yoqasida VAZ-2011 avtomobilda yong'in bo'layotganligi holati aniqlangan. Hamda yong'in qutqaruv ekipaji tomonidan jangaro yoyilish qilinayotgan vaqtida ushbu avtomobilda o'rnatilgan propan gaz balonida portlash hodisasi ro'y bergan. Ushbu portlash natijasida hech qanday bir atrofdagi fuqarolarga yoki bir yong'in o'chiruvchilarga zarar yetmagan. Xayriyatki, bu ko'ngilsiz holatdan jabrlanganlar bo'lmadi. Biroq bu holat transport vositalaridan foydalanish oldidan texnika qoidalariga qat'iy amal qilish lozimligini esga solsa foydadan xoli bo'lmasdi. Ayni paytda holat yuzasidan surishtiruv harakatlari olib borilmoqda.